O'zbekchilikdagi gaplarni primoy tushunadigan odam. Menga qarang, o'zi ovqat qilishni bilasizmi? Nima deganingiz bu? Meni qo'lim juda ham shirin. Qani? Nima qo'ssiz? Ettisi qo'lim shirindir. O'rtoq, karuvchi hozirgi qizlarni boshini aylantirish kerak. Nima qo'ssiz? Boshingizni aylantiryapman? Bura tur, boshingizni chiqib ola qoling. Ha, keling. Qo'rchi. O'rta, shu qizingni oyoq bossa ja g'alati lekin. Nima qilasiz? Oyoq bossini tekshiryapman. Maslahatim shu qizingga ko'z quloq bo'lib yur. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Quloqli qilyapman. Ishim yurishmayapti. Odam bez bo'lish kerak. Hozirgi kunda bezishi 5. Ishlar qalay? Rahmat, hamma ishlarim 5. Shunda siz bezmisiz? Nima?